hayot. Hasad ko'ydan yiroq qilib yaratding oq tasannon. Yaxshi yomon kunlarimda do'stlarim ham yonimda. Shu kunlarni ko'rsatganingga yo'qdir bizda davo. Yaxshi yomon kunlarimda do'stlarim ham yonimda. Shu kunlarni ko'rsatganingga yo'qdir bizda davo. Kim yana nima desa desin, qaytmaymiz ortga hech qachon. Kimni so'rasa bo'lak bajon, kimnidir esa yetar judo. Kim yana nima desa desin, qaytmaymiz ortga hech qachon. Kimni so'rasa bo'lak bajon, kimnidir esa yetar judo. Har on murodga yetib, sevgi baxt orzularga qo'l berib do'stlashaylik. Kim yana nima desa desin, qaytmaymiz ortga hech qachon. Kimni so'rasa bo'lak bajon, kimnidir esa yetar judo. Kim yana nima desa desin, qaytmaymiz ortga hech qachon. Kimni so'rasa bo'lak bajon, kimnidir esa yetar judo. Yaxshi bo'lsa qarimas ekan inson, neni orzu qilsa orzuga yetar ekan noson. Kimni do'sti yaxshi bo'lsa qarimas ekan inson, neni orzu qilsa orzuga yetar ekan noson. Kim yana nima desa desin, qaytmaymiz ortga hech qachon. Kimni so'rasa bo'lak bajon, kimnidir esa yetar judo. Kim yana nima desa desin, qaytmaymiz ortga hech qachon. Kimni so'rasa bo'lak bajon, kimnidir esa yetar judo. Kim yana nima desa desin, qaytmaymiz ortga hech qachon. Kimni so'rasa bo'lak bajon, kimnidir esa yetar judo. Kim yana nima desa desin, qaytmaymiz ortga hech qachon. Kimni so'rasa bo'lak bajon, kimnidir esa yetar judo. www.javohir.com. Men qilgan aybimni bo'ynimga oldim, sen ham yor yodingdan o'chirgin endi. Bizlar xato qilsak ishqdan ey gunoh, mendan o'tgan bo'lsa kechirgin endi. Men qilgan aybimni bo'ynimga oldim, sen ham yor yodingdan o'chirgin endi. Bizlar xato qilsak ishqdan ey gunoh, mendan o'tgan bo'lsa kechirgin endi. Kechirgin endi jonim, kechirgin endi. Kechirgin endi, mendan o'tgan bo'lsa kechirgin endi. Nimalar demaydi bu tilga
qo'ysa nelarni xohlamas ko'ngilga qo'ysa arazlar ketadi muhabbat kulsa mendan o'tgan bo'lsa kechirgin endi arazlar ketadi muhabbat kulsa mendan o'tgan bo'lsa kechirgin endi kechirgin endi jonim kechirgin endi kechirgin endi mendan o'tgan bo'lsa kechirgin endi uch.javohir.com Tomirimda muzlab borar qon axir qara tugab borar xasta jon axir tomirimda muzlab borar qon axir qara tugab borar xasta jon axir kechirmasang kuyaman yomon axir mendan o'tgan bo'lsa kechirgin endi kechirmasang kuyaman yomon axir mendan o'tgan bo'lsa kechirgin endi jonim kechirgin endi kechirgin endi mendan o'tgan bo'lsa kechirgin endi men qilgan aybimni bo'ynimga oldim sen ham yor yodingdan o'chirgin endi bizlar xato qilsak ishqda ne gunoh mendan o'tgan bo'lsa kechirgin endi kechirgin endi kechirgin endi mendan o'tgan bo'lsa kechirgin endi kechirgin endi jonim kechirgin endi birinchidan joning sog' bo'lsin umring uzoq qo'shiqlar bilan qo'shiladi hamisha ilmni qadrini qadrini nima deymiz nima niyatlaring bo'lsa niyatlaringni taqab hamisha o'yin kulib o'tkazasan ey yasha yashash ey shu tug'ilgani va o'ralib ketdimi qo'ylar deb qo'ylar nafitlik keldi ular shakillanadi uzatganlarni ortimda ular qazasida привет трошки Hovuz beqqira. Ben biznes qilaman deydi. Ayta. Ha? Ayla mashina ochiqjab, uratda. Mashina ochiqjabdi. Kamera giramizmi?
Yalnız benim kurunuzda barını. Davay. Köp oldu. Hiç kim değil. Hem şurada koyuyor. Köp. Şunu etmem de çıkar. Hele kaçtan 3 kişi kalganı 2 yarım kişi. Kimin var 2 yarım? İkrar bundan gibi. Gür televizyon tabakayla bu şartı. Bir tabakta bu şartı. Burada taşırma. Mancibe ben şu bu şartı. Aşkım kırgay nasıl gel kim harika. Kim bakar. Kuluruk gire. Kalkına kim gay. Zık kalırsa Kazanın başta ayttık al videonun kazanın başta. Kengay koyun. Ay nima yapsa şu cip içeriden bulursun. Rasistiler köbrak to'yqib tursin. Rasistiy zatlardan jiptiroq esimizdan chiqib ketganlarda. To'yga olsin, to'y ham qulluq bo'lsin. Yo'q, qo'ymayapti. Hayır bunlar rasist. Zor ara. Olmayman. Çamda dedi almasan. Nerede gel koyayım? Ne? Şimdi yapıyorduk. Yam kalan. Yana bir kavramız var edi sana. Kaz kavramı var. Bana gitti. Nimetin adı. Otçılık olarak Çıkıyorum hazırlık bir kaçar. Hele Eller çıkın, ayağımıza verilmez. kaynınıza. Hanım kuma kimsin? Ankar. Aydınıza. Anne, ayda sakil de çık. Yapraklarını basat git. Ama babama kıymet ya. Adrak ya. Bol. Aç bana. Ağızları. Kaynımın. Neveramның бүгін толған күнлері екен. Насыпса тойлар тойға лашып жатсын. Kaynımның ağzынға барсам хамшы той барайын. Nima deymiz, endigi yillar толған kunlarni bilib жатaq. Umrlari uzoq bo'lsin, jonlari sog' bo'lsin. Hamsha shu hamda bilan ağzını ular yuz bilan qarshab toylar Bir yaptı, bir yapmış çıkarmış. Siz yasalarmış. Kuarda da saçta yaşta tak. Ha, yaşaysa ya. Kim cüret uyqisiz deding? Yaşasın da bir 80, 90 var, 100 var. Her yılda bir toy koyardı. 6 aydan olsun. Bunlar da 6 ayda kalır. Ha? Aydan uğurçula bak sayıttı. Başmıtlardı sayıttı. Ağızlarında sağlık olsun ben içine hemen can sağlık dileyim. Bana bugün Rasiyan kullandın yakan bıçalda yakıldı olsun canı sağ olsun. Kayısının bana kuşa karışırın ballarını gözlerini görün. Hem şu tapan kalan koyak gitsin sofrattın hem caş uzun musun? Bir yaşlı yaptı. Dinlejini yaşlı olsun caş uzun musun? Nasip olsa yurtumuzda en gerekli olanlar bul yetişsin vatanımızda. Şuların şatlığa kovan direk. Anızlar. Ramazan'dan sağlığı için kuşa karışırın. Ben de karama yapacağım. Boğalim adam. Allah. Kardalı. Prezident yap kuşlarlıydı. Ha? Tamam, yakın size koydum. Size koydum ya. Efendim. Tamam, kılsa o. Andayım. Babalar indi. Koyunlar da zastav koysun. Onda böyle çıktı. Bizim çıktı. Hoca çekmiş. Ağzına can sağlık olsun. Hamdan bilan haldalarning uyida to'y ekan. Men nasib bo'lsa to'y ham gurillab o'taversin. Suhratning ham yoshi uzun bo'lsin, hamdan kuyovning yoshi ham 100 ga yetkazsin, qari saqqalli bo'lsin. Nasib bo'lsa hamisha to'yga, tug'ilgan kunlarga, yoshlik kunlarga qatnashsin. Zamonda hech qanday Boshimda bu. qiz uzatib, uylantirib yursin hamda men. Benim tasdiqlab turdim. Bir so'zlari. Bana her yakta bir hazır iki gaplarni. Şu yakına Anca kapısan stoy. Bo'ldim ayni. Bana yaşlar kötü yakın ikirisi. Halal ötüp oynatılma. Gapıracağım bunu. Bacağı tasdiqlab turamaz. Sigara şurayı böyle. Bayın da. Tağım pasta, tağım pasta. Bunlar apa hiç de bu vakımda. Oraya Ulanın pıravıya beni takma. ne mi getirdiler?
Orumcağın şu bölükte işte oturasın. Bölükte işte oturasın. Hiç kurtar burasıydı o. Bana Şuna kısmet soğukta. Ay mana. Bugün şu cüzümüzün sebebi Kadir'den tuğla kırıyken sizlerin yaş uzun bulsun. Opamına hoş şakarsın bizim. Suğrap önemem nasip olsa bir katta bir işler bulup yaratınca bir kiraklı cigitlerin bir içtim. Hem bizde ben otamda baba otam deyip jürerdi. Bizden de köylerim otam deyip aksakallı baba deyip kirişi yazsın diye. Rossiyasının taksiz to'ylardan to'xtamaysizlar. Kirkadan maşına rossiyasiz to'xtamasın, bizde mindagida pul olmasin. Bizim pullarni pul olmasin, shundan shu yoqqa to'latandan so'ng. Ay to'ylarda ham to'xtamaysiz, kirka borib kelib tursin deb qo'ydi. Kirka borib keladi. Sen javob bersan endi pul to'lamay. Kirka zo'rg'in borib kelib. Shuncha ko'p minayapmizmi? Har damda bir minamiz. Otam tushirib otamni otam. Bo'lmayotgan bizimizga kunda minamiz. Otam ichsin. Mayli. Unday emas, Ulardan kamasib oluyor, kasmo. Aşırı duymaları kayıtmaları. Kediyim mi dedi? Hey, Rossiya, bekin. Ne oynayalım? Kappa, değil mi? Kappa. Ne, kanun gelin mi? Siz uzun çıkarız Rumey'de. Ha, şu bile. Başım Gidin. Kuyruk koy kadar. Kappa. Aşk ya. Aşağı kuşkuyun da yapalım. Biraz kuşumsun da. Bueno. Bunlar bir tane aşkına. Ben kapattım. Yakaya bir tabak bize de tabii. Şamaya bir tabak kola verirler. Baca. Çayım bitmeyecek tumanı görevsem. Vardı batacak. Bacalardan bitmezdi sanırım. Taklamayım var man. Hürmetli Rusya. Bu ya. Baca.
Nochagada bir ko'rasiz. Tutatasiz bilasanmi? Valg'ab kelamiz hozir, o'yla chitak kelgan. Hojitadi. Yaltirmadan. Qo'yita bu. Hay, bo'ldi. Bo'ldi. O'ynama hozir qo'shgan. Hozir. Nasıl? Şu tarafın içini kime bastırıyor? Hop. Ya bastırın. Hop. Hop. Şöyle bacağı. Bacağı. Hop. Bu kanalda ama da var bunun. Ne bacağı tutsa, krandı da. Ya da hiç yok. Çile, burada. Ha. Macak. Orang kerja. Hop. Hop. Nah. Apa dah sudah minum mana? Bawa. Bis. Hop. Ya ama. Ana, oh, banyak mai pas kusti ke mas. Ina mas. Oh, aku macam sama. Oh, pasal. Kampanye gimana? Ulan ben aldım. Hop. Ha? Ya. Ya, kusta. Bekle. Hop. Nikah kita kan. Hop. Bangun sikit. Ke? Ben de götürdüm. Allah, sini dah minat ban. Ne? Kamyonga buni zakatni yasasın. Ruhum koyma da baca. Hey, olmaydı ya. Kamyonga yok. Ha, kayı kaçacağımız da. Bacanın burası bugün. Hop ya. Kamera gitsene. Oyna, ne yapıyorsun? Kimdi? Bunu oraya kadar Kimsin? Benim otası atmıyor mu? Ne var? Rey bu. Maşallah bas. Alda kazandı. Paladı mı sokuz paladı? Güçlü zaten. Yine kartı buldum. Buna çok iyi harika. Böyle arttı mı? Bu ayakta alalım. O ayakta alma. Kızlardan kız kalıyor. Başına çiğdem. Benim çiğdem. Limasın bir tane Ayrı koyar. Asıl tamam yedim.
Aslında kapıyasın ya. Son kayıtta mı? Nasıl yapalım? Oyna nasıl yapalım? Ben aklımda bu şeyleri. Ali. Dada. Kim bu? Kim Absalom? Ava Şuhrat. Kim kerak senga? Men ketib boraman ko'milchimazim oldiga keldim. Borda sen nima zvan qilsam uncha. Muzika.
Pristina, Tirana, på Avalon. Musika på Louis och Twitch på Tadon. Rap beat, bombast och blind, fast slow. Flöjet och bassjatt, yeah girl. Långt ut på stoj, med fjället mot myra på vänta på böj. Tekalali speed, tekalali jam, tekalali zaman. Och satsum tadum. Ja, bismillahirrahmanirrahim. Mashallah. Mutfağın bakıyor. Jangan hilang kuda busa, jirma di dalam banyak hilang. Mana kan ada? Asal kita. Orang busa. Kamu cicil gak perlu jangan kamu?
Mana Hamdan Bay'ın toyuğa salat dayınlayapmiz. Nasipsa kechga samay tavuk salat yeysak. Çok. Mana kızlar, kelinler oturupda xizmatdalari. Şesenam xon mana türlü salatlar tayinlayapti. Güzel. Bizlar xizmatda. Yüreğime hoş ver.
Gel yok. Oldu. Seni mi gapirdim? Bugun jizam bilan Sufratning tug'ilgan kuni ekan. Ularning ham yoshi uzun bo'lsin. Nasib bo'lsa to'ylarda ham yaxshi o'tkazay. Tug'ilgan kunlarini Sufrat ham katta o'quvlarga kirsin. Ota-onasiga vafoli yigit bo'lsin. Nasib bo'lsa katta to'ylarda ham o'tirib yuraylik. Ne diyeyim? Aslında ki tamam bu yaxşı olsun diye. Oynadın mı Sufrat? Kurtarsın sıra. Sen hayatımda diye yalnızsın. Az zor zor.
birinchi bor o'ylashga majbur qilgan mehrimni qozongan va unga javob bermagan go'zalim men kor bo'ldim shunga o'xshamaysan hech kimga go'zalsan sen unda sevaman balki men shunga seni shunga yoshlarga baxt tilaymiz. Yosh baxtli bo'lsin. Hamisha sizlarga qadriga yetsin. ayollar bo'lsinlar, baxtli, saodatli, taxtli bo'lsinlar iloyim. Hamisha omad yor bilan bo'lagan. Sog' salomat yursinlar, arvohlar yormasin, birlar madadkor. Hamisha balalar sog' salomat bir-birini qadriga yetib shirin turmush bola chaqali baxtli hayot kechirsinlar. Allohning tarafdori. Ilohim, amin. Qo'ylar bor bo'lsa Aytın hadi. Tamam, toyu başlayalım. Şarkı nasıl yaptık?
Başlayıp durma. Aslında buradan Cavuzcan'ın yavaşattı. Anlamıyor, yüzakısın, hayvanı koşarsın. Bir kızı daim oturup kırık. Bu adam o aktif konuşarsa. Nasıl da pisyatını koyduğum zaman da. Kumaga. Sana vazgeçen konuşmadan. Bundan bari para kazandı değil mi? Allah doğalında. Bizim tanrımın doğulanını. Doğulanını tutulursun. 3 yaşasın. Kalecilerin çağlarına olan kimse şöyle toylarına olan toylarda katmış bir tanrımda. Hem dedim yaşadığım olsun. Sizin artık buyurun. Toylarsa yoluşmuyorsun. Hamda'nın doğulanı tutulsun da. Böyle o yaşasın. Çağlarım arasında Hamda'nın bağlı başkalarına yapıyorsun. Eski önceki yılların gösterdiğine. Canada sevinçlerde. Sevinçlerde. Müzik koyuyor yine. Müzikayla mı? Müzik. Bizim bu bacakta koyup geldik. Dışarı yapmadık. Ya bu gene tutup yapıyorlar. Kepler bang. Rasya var. Hamda'nın doğulanın ne var istemiyorsun? Pusat toy mekanı. Pusat toy mekanı. Hazır adım çıkan vakti değil. Gözlerin dubida, yok olup gidayım. Yüreğin doğruca, bekini bolayım. Ben umur yolcusum, daim bolayım. Erkeleyen beni, sen mecot, dokmayma. Rasyan doğulanın ne mi döktü? Rasya gelen yok, ne oldu ki ben? Şurada bir ne var?
Ye. Hormonzor. Rahmat bo'lsin. Hepsi açar. Nima deymiz? Bizim yoshlarimiz bugun to'ya. To'ylarda hamma to'y istiga to'yib yotsin. Desak to'ydek joyda. Ay yaşa. Yaşa. Bizga qo'shilib Aytib, arkadaşlar. To'ylar muborak tugar. To'ylar muborak. To'ychi bo'lsin, to'ychi. Var mı yine mi? Música! Continua, certo, tá tudo.
Yaxşı, çok hoştu. Burada, canım.
Hayır var, biz var. Vasiyet, oyuncak giren bu özümüz oynayamaz. Tamam. Siyaplar gidip daim duygusun. Mesela uzak olsun. Yüzden saklı yapıyorsan daim duygusun başında da sürekli. Hamşa toy kılacağısın, toyga keldiren. Koyduk mama. Хватит запоры. Bugün mana renkler xonadonda to'y tantana sabablari kuyovimizning önümüzde farklı to'y yaxshi o'tsin, jon sog' bo'lsin, qapqon to'yga ketsin. Suhrat inimizda juqtimizga bir kerakli jigit bo'lib yetishsin. Mehmanlar bana bu doğru düşünceler, ödek bazı kanka mükemmel oyunda, bunu koyup kanka mükemmel uzak ömür, oğlanın, oğlanın, kasıtlar olup, dedi bu koyunun çağıracak, sağ olsun, nesip olarak uzak ömür, demişe gelecek bu şunlara kaçak açık olup, görünüzü olup, soğukluk olup,
düşmanı yok, demeyecek ki kulluğu atasyan, oğlan bol geçip, hanımın oğlan necip suyla gerek adam bol necip hem şu şam koyduklarını çocuğundan çok takmak verir. Şair kurbanım. Şu selamı var. Dikkatme kamerası var. Sana bir kavga eder. Aslanım biraz teşekkür ederim. Çok sağ olun. Aslında oğlum. Aslında ben öyle bıçak istemiyorum. Devam etsene. Yakına bak dışarı ağırlaşlarına bak. Haydi. Hey, özür. Şohrat Yakına kasap güzel çırağı yapmış. Nasıl kasap sesini haydi lan. Ne oldu ya? Sağ ol. Abdü korona, koy başlanalım. Ömrüze karşısın mısın da? Bundan beri hatta bunlar verip, bunun hatta verip, yok ya aslında. Раз, прикич. Раз. Joylaringizdan turib, chiroyligina qarsonlari bilan to'y egalarini bezattirgan stol boshiga kutib olaylik. Hamma marhamat. Mana bu oqshom Hamdam akamizning xonadonida katta to'y va katta tantana. Mana shu kechamizning sababkori bo'lgan Hamdam akamiz bilan suhbat ukajonimizning mana bugun tug'ilgan kunlari ekan. Mana shu Hamdam akamizga, suhbat ukajonimizga ham o'zimning nomimdan, qolaversa san'atkorlarimiz nomidan, operator akamiz nomidan, mana shu xonadonga tashrif buyurgan barcha mehmonlarimiz nomidan, mana shu akajonimiz hamda ukajonimizning tug'ilgan kunlari bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Sizlarga uzoq umr, sihat salomatlik tilaymiz. Suhrat akamizning ham kelajak hayoti hamisha parlaq bo'lsin. Mana shu Hamdam akamiz bilan Halida yangamiz ham qo'shni qarisizlar. Farzandlarning baxtiga doimo quvvat bersin. Shunday aziz mehmonlarimiz to'yimizni ochib beruvchi mana davramizga Aman bobosi hamda Shirali bobosini ham davramizga chorlaymiz. Marhamat. Ukajonimizga bo'lgan shirin istak orzularingizni ham bildirib kelsangiz. Aman bobosi, Shirali bobosi, marhamat. Kelingizlar. Mana katta bobosi kelsin qani? Aman bobosi sizga yo'q. Bismillahirrahmanirrahim. Olisdan katına geldi peygamber. Bana bugün Hamdam Ceviz'in hem Yemena'nın tuğban kınıyken şunlarla uzak durmak bazılar tilayımız. O şakarısın bundan böyle şundan toylarını nasipse vitkesin. Hammamız şunun tilakları, kardeşleri hammamız tilayımız şundan. Ömrünüzü aklı bu şakarın kolunların yaşını görüp hança toy vermesin. Söz bilgilerim gerekmez. Ay rahmat, ay bana. Hamisha to'ylashda bosh bek bo'lib kerak nasibda. Hurmatli mehmonlar, mana bugun Raimning oilasida katta to'y tantana, mana akam bilan kelimiz shunday niyatga yetaylik nasibda to'y beraylik deb niyat qanaqa oxiri mana shu kuni keldi. Nima deymiz?
ukamızga, neveramızga bugün tuğulgan günler eken, bugün Mahtamını parağından tuğulgan gün eken, Restik basında şıpratı bilinedi. Şu sebepten nima deymiz? Kanlara şu an qo'shilganimizda nasıl Xudoning atakran kuni bor ekan, shu narsada shu to'y yurib o'tkazyapmiz. Nima deymiz? Kelgan mehmonlarga katta shunday bir izzatli bo'lib, mehmon bo'lib o'tirib, yeb ichib, ukamning to'yini yaxshi o'tkazmak, og'ayin qarindoshlarga minnatdor qilamiz. Nima deymiz? Bu yerda avul qarindosh, hamshirlar, oshna do'stlar, armitlar kelgan, hammamiz shu to'yni birgalikda yaxshi o'tkazib, o'yin, tabassum qilib, yaxshi prizlar olish, bir yaxshi kameraga tushib, babaları nasibda shu niyatlar, mamalari duo berib, nasibda shu nevaramizga nasibda umri uzoq tilab, shu so'roqlar shunday bir yaxshi do'stlar aksida. Nima deymiz? To'yimizni ochiq deb e'lon qilamiz. Hamma mehmonlar orqayn olib, ichib yeb, nasibda tabassum sizatdilar. To'y ochiq, orqayn bemalol olib, ichib yeb o'tirmani xahish qilamiz. Rahmat. Qani qarsalar bo'lsa mehmonlarimiz. Rahmat sizga babasi, inoyatlaringiz kelsin. Sizga ham uzoq umr, sihat salomatlik tilaymiz. Mana Hamdam akamiz birinchi bor tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Sizga ham uzoq umr, sihat salomatlik tilaymiz. Farzandlaringizning baxtiga doimo qurol beringizlar. Mana shu Suhratjon akamizning tug'ilgan kunlarida o'tirgan bo'lsak, nasib bo'lsa mana diplom to'ylarida, armiya bichim to'ylarida, kelin to'ylarida o'tirish hammamizga nasib qilsin. Shunday bir mehmonlarimiz to'yini ham ochiq deb e'lon qilar ekanmiz. Hozircha mana dasturxonimizga bezatilgan noz-ne'matlardan yeb ichib o'tishlaringizni so'raymiz. Keyin kimniki mana shu akajonimizga bo'lgan yaxshi niyatlar bor bo'lsa, asta-sekin kelib yozib ketishlarini so'raymiz. Omadimizni qo'shib beramiz. Shu xonadonga tashrif buyurgan barchasi mehmonlarimizni keyin davomimizga o'yinga chaqiramiz. Alda can sağlıkçıdan başlanmaya bekleme ya. Şuraya. Sen
Allah'dan şükürler, kırpırmazsın, gene koyuyorlar. Gene koyuyorlar. Ooo, ya ya, bir gelin,
ham sevguvchi bordir dunyoda. Yaşlı günler cepken onlar
lekin bu kim ekan? Hamma yuziga termalar bu kim ekan? Nazar solgani bilmadim oiziga. Charos ko'zing kulib turgan bu kim ekan? Charos ko'zing kulib turgan bu kim ekan? Kim ekan? Kim ekan? Kim ekan bu kim ekan? Kim ekan? Kim ekan? Kim ekan bu kim ekan? Kim ekan bu kim ekan?
mehmonlarimiz, albatta shu xonadonga tashrif buyurgan har bir aziz mehmonimiz o'zining yaxshi niyat-umidlari bilan tashrif buyurgan. Shunday qilib aziz mehmonlarimiz so'z navbatimizga boshlar ekanmiz. Hozir mana birinchi bor so'z navbatimizni mana Hamdam akamizning Armeska oshnalari tomonidan Bobomurod akamizga ham so'z navbatini bersak. Qani kelingizlar, mana kelib, mana shu akajonimizga bo'lgan shirin istak orzularingizni ham bildirib o'tsangiz. Kelib tayyorgarlik ko'rib tursin Zulayha ammasi. Mana shu yerga kelib tursinlar mehmonlarimiz. Salom alaykum mehmonlar. Men Dayim xonadonda yosh to'y, hamda o'g'limni mutlu bo'lsin. Vaqtimda uzoqlar aldamlar bir boshqalarda bir davlatda yoshlar ham do'yib yoshlar kelmanmi? Tamam. Qani muzika bo'lsin. Xalida yangamiz, Hamdam akamiz marhamat davraga sovg'alarni qabul qilasizlar. Qani marhamat. Siz navbatimizda mana Zulayha ammasi qani keling. Siz navbatda sizga mana kelib, siz ham shu Hamdam akamizga, Suhratjon akamizga bo'lgan yaxshi niyat-umidlaringizni ham bildirsangiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Uzoqdan yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Mana bugun G'ayiblar oilasida katta to'y. Mana bularning eng asosiy sababchisi bo'lgan Hamdamning hamda Suhrat akamning tug'ilgan kunlari ekan. Sizlarga men o'z nomimdan, oilam nomidan hamda G'ayiblar oilasi nomidan tabriklayman. Umrlar uzoq bo'lsin, sog' bo'lsin. 100 yashasın, hamisha yaxshi kunlar o'ynab kulib yursinlar. Bularga yashasın. Qo'shnilar bilan qo'sha qarib, hamisha yetib oldi bo'lib yursinlar. Shuning uchun hozir G'ayiblar oilasidan azizimiz kichkina fadirkamiz bor, shuni tashishga ruxsat bergaysizlar. Qani muzika bo'lsin. Xalida yangamiz, Hamdam akamiz marhamat davraga qabul qilasizlar. Sog'larim muborak bo'lsin. Hamdam akamiz bilan Xalida yangamiz qo'sha qilsinlar. Farzandlarning baxtiga doimo quvonib yursin. Hurmatli mehmonlar, taksichilar sayilni ko'rsin, hamsalari, armiyachilar, klassdoshlari, og'ayni ammalari, Bebrak ammasi, qanday keng ko'tarilgan katta ammalari, sayilni ko'rsin hammasi. Rahmat deymiz. Shunday qilib endi istiqomatimizni mana taksichi kollektivlari tomonidan Durda akamiz keling. Siz navbatda sizga Durda akamiz, siz navbatda sizga. Qadrli mehmonlar, sizlar uchun salom. Bugun mana ko'rib o'tirsizlar. Hamdam akamizning uyida to'y Necip olsa, bu toylar hep toydan toya ulaşsın, oğlunun doğumunu, öğlünün doğumunu
bana ahiret taşısların ardından bulala. Uzak ömür, vakti durmuş nasip olsa hemşe hamdan böyle toy olsun, tomaşa olsun, hemşe hemen bugün düşünen toylar olsun. Doğru günler nasip olsa çağıracağım. Öğlenin toyundan kurtulmak nasip etsin. Hemşe anlamın saçağa çık olsun. Öder yüzü olsun, dostluk olsun, düşmanı yapmasın. Olsun, kapan toya gitsin, nasip olsa hemen çocukta doşalım. Sözlerine tez daha olun. Siz navbatımızda mana Kabulov Shuhrat mashinasiga ham siz navbatni bersak, qani kelingizlar mehmonlarimiz, mana kelib, mana shu akajonimizga bo'lgan shirin istak orzularingizni ham bildirib ketsangiz. Shuhrat oshnasi davramizda bo'lsa, Rahma ammasiga ham siz navbatni bersak. Qani kelingizlar. Çarşıları hamda ularlar. Onlardan kalkan yakan. Ularga zapasız. Ularni xushabarsiz. Onlarni yaxshi ko'rasiz. Qancha ishlarga kelsak, qo'yib kelayapsizlar. Ularga yaxshi. Qani muzika bo'lsin. Sovg'alarni qabul qilasizlar. Endigi siz navbatimizda mana Kabulov Shuhrat oshnasiga ham siz navbatni bersak. Qani kelingizlar. Kabulov Shuhrat qanday? Shuhrasi Islom, marhamat. Farida singlisi, Farida yangamizning. Shu Shuhratning to'yida ve sovg'atlarimizni beramiz. Shunday kunda baxtli yashasın. So'ng ol hamisha ishlik kunlarda ko'rishlik. To'ylarni ko'rishlik. Sovg'amizni kichkinagina bir sovg'amiz bor edi, uni taqdim etamiz. To'ylaringizni aytib. Shuhrat marhamat davomida. Otasi bilan onasi bilan ko'rishib kelgan. Farida singlisiga ham siz navbatni bersak. Assalomu alaykum uzoqdan va yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Mana bugun Ashqam Raymovlar aylabda katta to'y tantana. Bu tennis hayotchilari bo'lgan. Bugun Ashqam Hamdam Tizam bilan akajonim Shuhratning tug'ilgan kunlari. Nasib bo'lsa bularga ham guruhli yoshini bersin, 100 yashasin. Opam bilan qo'sha qarisin, shu bolalarning baxtiga salomat bersin. Shuhrat akaman davlatimizga bir eng kerakli yigitlarning biri bo'lib yetishsin. So'zining oxirida bobomlar aylazdan xalalari, tog'alari tomonidan kichkina sovg'alar ruxsat bersangiz hamda onam bilan otamning ham sovg'alari bor, unga da ruxsat bersangiz sizlarga uchun rahmat. Qani muzika bo'lsin. Farida yangamiz, Hamdam akamiz marhamat bo'lgan. Haya mamasi davramizda bo'lsa.
sinfdosh o'rtoqlaridan Arslan akamiz davramizda bo'lsa, qani kelingizlar. Kabulov Shuhrat oshxonasi birgalikda bo'lgan shirin istak orzularingizni ham bildirsangiz. Qani kelingizlar. Shuhrat akamiz marhamat. Amcam Shuhrat. Göz yaşını. Öyle şu. Ben yana çıkan pazarkamızın var. Kurbanlarınızdan yine bunlar kısa yol çapaslar. Bilemem. Yurtta bunlarsa taşıtkı var yaptı. Ama şu üçün kısırıp durdu. Yine nağlar yine nağlar. Geçiremiz bunu. Çocuklar yaşı var kesin. İşin Muhammed'de yarması. Hazır. Pazardan işte ülkamızga söz. Şurada bir çekta kısılayıp durdu. Miga söz basın yaşanan. Şundan 20 yaşlı karlarının bir akası. Pazardan mağlayır bakılardı. Yetmekarımız bize bir gah basaydı. İşte o'rgamiz, qani keling. So'z navbati sizga. Mana kelib, mana shu Hamdam akamizga bo'lgan yaxshi niyat umidlaringizni ham bildirib qo'ysangiz. Xaridlar. İşte o'rgamiz, keling, so'z navbati sizga. Assalomu alaykum, uzaqdan bo'yoqdan. Mana bugun oilasida to'yni soatlari bo'lgan Ramiz Hamdam nevaramiz Shuhratning yosh to'yi. Shu sababdan biz ham uzoq umr tilaymiz. Qani muzika bo'lsin. Yigitlarimiz muzika bo'lsin. Rahmatimiz, salomlar muborak bo'lsin. Endigi so'z navbatimizni mana hamshirlari tomonidan Yo'ldosh akamizga ham so'z navbatini bersak, marhamat. Rahmatimiz, aziz mehmonlarimiz, mana davramizga Shuhrat ukamizning Mubarrahma ammasi tomonidan yaxshi o'ynagan o'yinchilarimiz uchun Zakir akamiz chiroyli o'g'illar davramizga prizga qo'yildi. Salomat bo'lsinlar. Hurmatli aziz mehmonlar, shu yerda yosh yigitlar Shuhratdan klassdoshlari o'ynayapti. Endi nima deymiz? Yoshlarni ko'ngil ko'tarishga bizim kelajagimiz yoshlar. Men shu yoshlarga 200 ming nasibda priz qo'yaman. Yosh o'ynagan Shuhrat klassdoshlari o'ynab, nasibga tabassum berib, kelgan mehmonlar hammasi lazzatda o'tirib, kayf qilib tomosha qilsin. Rahmat. Endi navbatimizni qo'shiqqa beramiz. So'zga chiqqan barcha aziz mehmonlarimizni keng davramizga o'yinga chorlaymiz. Marhamat. Sen benim baktım bağlandı, sen benim ömrüm bağlandı. Sevgi seni benim sırlarımdı, sen benim baktım bağlandı, sen benim ömrüm bağlandı. Habibi, I love you, I need you, Habibi. Güle güle bana sürün seni. Oh, oh.
hurmatli.
yüzüne Köpten köyler dizine Duymadım gül yüzüne Dünyada yemesen Dünyada yemesen Yemem tadı izine Yemem tadı izine Aman aman gelsin Hadi aman gelsin Aman aman gelsin Hadi aman gelsin Bana at
co'shib o'ynagan barcha aziz mehmonlarimizga barakalla deymiz. Aziz mehmonlarimiz, mana davramizga to'y egalari tomonidan qo'yilgan prizlarimiz bor. Yigitlarimiz priz uchun muzika bo'lsa, hozircha mana davramizga tartibchilari kollektivlari tomonidan Botir Baxtiyor akalarimizni ham prizga chorlaymiz. Qani muzika bo'lsin. Taksichi akalarimizdan Nurik akamiz, Chora akamiz, Toshburi akamiz, Bobomurod Armesk oshnasi, Shuhrat oshnasini ham prizga chorlaymiz. Hamma marhamat. Malika singlimiz, Muhayya singlimiz, Nodira singlimiz hamsilaridan Husangul opalarimizni ham prizga chorlaymiz. Qani muzika bo'lsin. Yana davramizga Otaniyaz, Aynura, marhamat, sizlarni ham prizga chorlaymiz. Qani muzika bo'lsin. Yaxshi o'ynagan o'yinchilarimiz uchun mana Shirali tog'asi tomonidan 5 manat davramizga prizga qo'yildi. Malika Bulatov tomonidan bitta ro'mol 2 manat davramizga prizga qo'yildi. Alisher Bulatov tomonidan yaxshi o'ynagan o'yinchilarimiz uchun bitta ro'mol 2 manat davramizga prizga qo'yildi. Salomat bo'lsinlar. Hozircha mana davramizga Hamdam akamizning Shosanam qayinsinglisiga ham so'z navbatini bersa. Marhamat. Bexos bilan qarangizga. Qo'g'ir. Shosanam, marhamat. Assalomu alaykum, mana bugun ashqam Jizzax va Budam suhbatlarining tug'ilgan kuni. Men bu 2 yoshga tabriklayman va kelajakda hamisha ulkan zafarlar va ailasiga jon sog'lik tilab, so'zimning oxirida bo'lalari nomidan va tog'asi xolasi nomidan arzimas sovg'amiz bor, shuni qo'shib Assalomu alaykum. Mehmonlar va mehmonlar, hamda mamsiyamizning va Suhratning tug'ilgan kuni. Men ularga uzoqlash tilayman. Baxtli bo'lsinlar, hamisha kulib yursinlar. Oilamizdan arzimas sovg'amiz bor edi, shuni topshirib qo'yamiz.
muzika bo'lsin. Hamdam akamiz, Halida yangamiz har zaman davraga. Yigitlarimiz muzika bo'lsa mana davramizga qarangiz, Bequz, Bobomurod ukalarimizni ham prezga chalmaymiz. Marhamat. Shirinlik to'rtimiz bezatib turgan ekan. Mana shu to'rtning yoniga Hamdam akamiz, Halida yangamiz, Suhrat ukalarimizni ham davramizga taklif etamiz. Hali o'zingizlar Hamdam akamiz, Halida yangamiz, Suhrat ukalarimiz marhamat. Qo'rqlarni kesib birgalikda bir-birlaringizga yaqinlashinglar.
hoş beradi tomsa kamol chamanli essa shamol go'zal qizlar hoş beradi tomsa kamol tomsa kamol To'yda
barakalla deymiz. Aziz mehmonlarimiz, vaqtimiz ham ancha bo'lib qoldi. Shirani babasi kelib duo bersa, marhamat. Babasi keling. Hurmatli aziz mehmonlar, mana bugun yaxshi to'y o'tdi. Mana bugun ukam shunday aytib to'y qilgan nasibman to'yni boshladi ham, nasib tomonni oxiriga yetdi. Nima deymiz? Kelimini Handamga madad tilaymiz. Nevaramiz Suhrat boyning nasibda kelajak parlaq bo'lsin. Shu yigitimiz katta ummatasiga to'y berib, elimizga xizmatkor bo'lsin. Kira og'ay qardoshlar hammasi bo'lyapti-da. Bular o'yinga men gap yo'q. 35 o'yinchi o'ynayapti, 35 ta priz qo'yishi kerak. Ularning nasibda yetar davomi nasibda uyda qilamiz nasibda. Bu Handamni to'y qilmaydi. Handamga 3 kun 4 kun to'y bo'ladi nasibda. Davay direktor hammani og'zi birlikda nasibda to'y yaxshi o'tkazib, davomini yetar nasibda yetar paxmon davarmadi. Yana raqsda o'zi davom qilish kerak. To'y 3 kun to'y deydi. Shunday musulmonchilikda to'yda davomi izi bor nasibda. Hozircha mana kelgan mehmonlar uzoqdan Jakil hamsalar kelgan og'ay qardoshlar katta rahmat. To'yni tamom qilamiz. Shuni bilan Suhrat boyda nasibda uyga jo'natamiz. Kelgan nasibda 15 yilasi qarashib turadi, yor bo'ladi. Nima deymiz? Ammo yor bo'lsa kelganlarga katta rahmat. To'yimiz shu bilan tamom bo'ldi deb hisob qilamiz. Rahmat. Muzikantlarga katta duo beramiz. Elimizda hamisha xizmatkor bo'lsin. Biroq to'g'on kuni, biroqning kelin to'yi, biroqning sunnat to'yi deb shular pag'arlar mana. Nima berib desa, xizmatda nasibda paga, aka, jirza deb turibdi. Молодец, rahmat. Arzu ansamliga umid hamisha tanada dard kelmasin. Elimizda xizmat qilib, zo'r muzikalar просто yetib yasirda odamlar kelganlar. Молодец, Arzu ansamliga. Amin, sağlıklar, hamisha to'ylar turadi. Amin, ablar. Suhrat Bakayem nasıl beşlik bilan o'qishni qutqarib, endiga yana 10 yildan so'ng Turkiya, Arabiston, Indiya, yana Rossiyaga ketib o'qimoqlar arzu qilamiz nasibda. Молодец, rahmat. Bir ikki ta muzika bo'lsin. Sizlar uchun bir ikkita qo'shiq bo'ladi, keyin to'yimizni yakunlaymiz. Aşkın köyünde, beşik kenar var.
nokta.com İsadetti kalpleri sındırmak, boş söz atıp küllü bulandırmak. Dedikodu ele yer yadlar, bele geçsin yüreğim partlar. İsadetti kalpleri sındırmak, boş söz atıp küllü bulandırmak. Dedikodu ele yer yadlar, bele geçsin yüreğim partlar. Bakıldığımdan çıxa koy gözler, bezdirip beni atmaca sözler. Aşık yardan elenmek olmaz, seven ki sevenden ayrı kalmaz. Yar ister atar beni, o biler ben bilerim, ya da ben tutar beni, o biler ben bilerim. Yar ister atar beni, o biler ben bilerim, ya da ben tutar beni, o biler ben bilerim. musicuz.com Söhbet ahır o yere çattı, değdi aramız o beni attı. Dehli yok bunun hiç keseyindi, küsmevimiz cemi birce gündü. Söhbet ahır o yere çattı, değdi aramız o beni attı. Dehli yok bunun hiç keseyindi, küsmeyimiz cemi birce gündü. Kimse beni kınayabilmez, onu benim tek tanıyabilmez. Aşık yardan elenmek olmaz, seven ki sevenden ayrı kalmaz. Yar ister atar beni, o biler ben bilerim, ya da ben tutar beni, o biler ben bilerim. Yar ister atar beni, o biler ben bilerim, ya da ben tutar beni, o biler ben bilerim. Yar ister atar beni, o biler ben bilerim, ya da ben tutar beni, o biler ben bilerim. Yar ister atar beni, o biler ben bilerim, ya da ben tutar beni, o biler ben bilerim. Sana soğuk bu bevuller, sana soğuk der çimenler. Sana soğuk bu bevuller, sana soğuk der çimenler. Kabul et güller bilsin, sana sevgimi belirsin. Duysam canım söylerini, dünyayı bülbül doldursun. Duydur canım söylerini, bana hürmet koyardığını. Bu acayip tadı boşu, aydın sevgim aydınını. Sana soğuk bu bevuller, sana soğuk der çimenler. Sana soğuk bu bevuller, sana soğuk der çimenler.
tirgim keladi ey yalla jonim yalla gullar tirgim keladi ey yalla jonim yalla bog'a kirgim keladi ey yalla jonim yalla gullar tirgim keladi ey yalla jonim yalla o'shan sevgan yoringni yalla jonim yalla gulni ko'rgim keladi ey yalla jonim yalla o'shan sevgan yoringni yalla jonim yalla gunda ko'rgim keladi ey yalla jonim yalla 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 ey shirin zaboni yalla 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 ey aram bu jonim yalla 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 ey shirin zaboni yalla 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 ey aram bu jonim yalla yalla jonim yalla qizil gullar ochildi ey yalla jonim yalla bir havuzing bo'yinda ey yalla jonim yalla qizil gullar ochildi ey yalla jonim yalla qizil gullar terganda ey yalla jonim yalla yorga ko'zim tushganda ey yalla jonim yalla qizil gullar terganda ey yalla jonim yalla yorga ko'zim tushganda ey yalla jonim yalla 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 ey shirin zaboni yalla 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 ey aram bu jonim yalla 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 ey shirin zaboni yalla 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 ey aram bu jonim yalla bog'a kirgan ham uzumay yalla jonim yalla gullar kirgan ham uzumay yalla jonim yalla bog'a kirgan ham uzumay